Uyqum kelyapti. Voy. Men qayerdaman? Bu tushing. Sen 5 ta almozni topsang sunduqdan, bu yerdan chiqib ketasan. Rostdanmi? Ha. Shundan keyin uyg'onasan, baribir uyg'ona olmaysan. Xo'p, okey, chiqib ketaman bemalol. Xullas, 5 ta sunduq dedingmi? Ha. Xo'p, mana bu negadir g'alati. U sunduq ko'rindi. Bittasini topdim. Kel, kel. Yaxshi bo'pti. Mana bu sunduq ko'rindimi? Versak ko'rindi. Qani bu yerda ham g'alati negadir sakra. Bu yerda nima qilgansanlar? Bu yerda. Voy, sunduq topdim. Gapiraver. Kimdir bizni ortdi, uzr. Yo'q. Ana endi ana qilgandan keyin demak quriladi, to'g'rimi? Ana olsa bo'lmaydimi? Olmasa bo'lmaydi shekilli. U yana bitta topdim. 2 dona qoldi. Shu 2 donani topsam ulguraman. Mana shu qanaqa sakrab bo'lmayapti, chiqib bo'lmayapti-ya. Qanaqa qilib olaman a? Mana bu yerdan buzib olib bo'lmaydimi? Mana bu temirlar nega? Uf, atilabdan qilishganda-ya. Chiqa olmayapman. Bor naryoqga, san ham chiril-chiril qilib asabimiz olsan. Bu yerdan oldim a? Bu yerdan oldim. Bitta mana shu qoldi. Qanaqa o'shanga chiqishim mumkin a? Yoki qanaqa qilib? Uf, AFG topdim. Sizlar mani asabimni buzdinglar. Sizlar endi mani aytganim qilasanlar. Ana chiqib oldim, kel, kel. Ko'rdinglarmi, men IQ rejimim bor. Endi oxirgisini hech qachon topa olmaysan. O, topdim bittasini. Oxirgisi qoldi, 5-inchisi. Oxirgisi qayerda? Bilmayman. Ay, oyog'im og'rib qoldi, mayli. Suv mamitdan oldim, anitdan oldim, mamitdan oldim, anitdan oldim. 4 ta bo'ldi, ha? Bitta qayerga qo'ygansan? Shunchalik qiyin qilganmisan? Voy, endi qayerdan topaman? Uf, AFG. Xullas, endi qanaqa topaman? Mana, endi nima qilaman? Asabim buzilib ketyapti. Ey, men Oroldagi yolg'iz ujvanamga qaytishim kerak, bo'l. Bugun shartingni eshitib o'tirgim kelmaydi mana. Qilishim kerak. Ye, topdim. Ketaman endi men. Ketaman. Ha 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 ha. Bo'ldi. Ketasan endi sen. Yes, ketaman. Ketaman, boshqa nima qilaman? Voy, o'zim keldim. Voy, Artigur, endi Oroldagi yolg'iz ujvana o'ynayversammikin? Oson bo'ldi-ya. Ay, oh, suv. Oh. Oroldagi yolg'iz xullas, ketdim ujvana qilib. Voy, bu yoqga shartni bajarib bo'ldim. Endi mana shu Oroldagi yolg'iz ujvanani o'ynaymiz mazza qilib. Tez-tez nega qo'tyapti вообще? Mana buni buzamiz, sekin tushamiz, o'tirib olamiz. Buzamiz biz. Keling biz. Bo'l. Ana, yaxshi. Bo'l, mana buni ham biz. Yaxshi. Tez biz. Oh, yomon qo'tyapti-yu. Вообще yu. Mana shuni sindirib olib xayrlashamiz bolalar. Kanalga obuna bo'linglar va like bosinglar. Albatta esinglardan chiqmasin. Bu esinglardan chiqsa qattiq menga zarar, chunki prosmotrni ham kam ko'rasizlar. Nimaga bunaqaligiga hayronman. Prosmotr ko'ringlar, shuncha mehnat harakatimni uvol qilasizlar. G'alati ekansizlar ya. Videoni ko'rishga ko'rib like bosmaysizlar. Bu odobdanmi bolalar? Qaranglar, o'ylab ko'ringlar sizlar. Bu odobdanmi bolalar? Odobdanmi? Like bosinglar, obuna bo'linglar. Oddiy ish emas. Hammaga xayr. Sizlar bilan Zebr. Bugun shu Oroldagi yolg'iz ujvaniyani birinchi qismi emas. Bugun shartini bajardik. Endi keyingi videogacha ko'rishguncha xayr. Boshim zo'r ekan-a. Boshim bitta ko'ring, bolalar. Boshim qanaqa? Boshim qanaqa deyapman? O, chochim ekan, bu choch ekan. Hammaga xayr, sizlar bilan Zeyber. Hammaga xayr. Somon bo'linglar. Hammaga xayr. Shart bajardik.